Ma'lumot oldim, dengiz o'ti bor dedi, dengiz dengiz tuzi tuzi bor bor. dedi. Keyin birinchi kuni qo'ygan paytim oyog'im lup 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 jizilladida. Men aytdim, bu tok uryapti, o'chir dedim. Yo'q, u Dengiz tuzi shunaqa bo'lar qiladi. ekan. Ha, achishtiradi. O'zi achishib bir balalar bo'ldi, uchlari, oyoqlarim bir balalar, o'chir, bo'lmadi dedim. Keyin yana boshqatdan qo'yamizmi deb ochib ko'ray desam, уже suv bo'lib ketibdida. Terlagan. Terlab ketdi. To'xta, yop dedim, bu dedim, qizdiryapti ekan dedim. Yana qo'ydik. Ikkinchi kuni ham lup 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 o'tyapti. Gaplashib o'tirsam sezilmaydida. Gaplashmay shunday e'tibor qilsam, boyagi joylar gup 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 qilyaptida, tortyapti. O'zingizga ham Oyog'i. yoqishni boshladimi? Ha, Oyog'ingizga? yoqayapti. Ha, buni dedim, ta'sir etyapti dedim. Уже uchinchi kuniga уже tizzalar boshqacha bo'lib boshladi. Keyin og'aynilarga aytganim, shunaqa shunaqa olyapman deb, tanishlarga qanday bo'lyapti? Zo'r bo'lyapti. Mana bugun uchinchi kun dedim, tizza yo'q. Men